Dostlar, hala darvoza o'rnatmagan bo'lsangiz yoki darvoza xonangizni almashtirmoqchi bo'lsangiz, mana sizga zo'r darvoza, skromniy, nejni, nerjavekali darvoza. Hozir bu darvoza haqida ma'lumot beramiz. Bu yerda darvozalar juda ham sirob, hattoki mana bunaqa Toshkentda shu narsa, shu darvoza rosa modaga aylandi. Daje Toshkent haytiga ham deyshdi ba'zilar. Bu yerda haqiqatdan chiroyli yasalgan ekan. Yaqindan ko'rsatamiz, informatsiyasini beramiz. Buni ko'rsatgandan keyin mana bu darvozani ko'rsatamiz. Mana bu darvozani. Nima uchun ko'rsatamiz? Mana shu darvozani sizlarga qiynalgan insonga yarim pulga berarkan. Videorolikda ko'rasiz, nech pul darvoza va yarim puli qancha bo'ladi. Shu haqida gapirilgan darvozalar serob, bu yerdagi darvozalarni ko'rsatamiz hammasini. Darvozalarni ko'rsatgandan keyin, shu ko'ryapsiz zo'r-zo'r darvozalarni. Bundan tashqari biz yana sexga boramiz. Sexda xuddi shunaqa darvozalarga o'xshash listli zo'r darvozalar bor. Demak, biz sexdan video qilamiz. Sexda esa mana shunaqa chiroyli bir-biridan go'zal darvozalarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana shu darvozalarning ham narxi siz uchun qiziqarli. Qaytgancha bitta gap aytishim kerakki, siz qo'rqmasdan hozirgi videodan darvoza ko'rib zakaz berasiz, hammasi ishonchli zo'r darvozalar. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri, Shamshiboy bozori. Videorolikni boshlaymiz do'stlar. Qaranglar, poddeshka uchun bittadan like bosib qo'yinglar. Mana esa videorolikni boshladim. Abdulhay, qalaysiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, sheringiz zo'rmi? Rahmat, o'ke. Darvozalar mana serobgina, ko'pgina darvozalar bu yerda ham bor. Xo'p. Keyin undan tashqari buni ko'rgandan keyin sexga ham boramizmi? Sexda ham 500 ta joyimiz. Bir qator yengil o'lib o'tkazamiz. Sexda darvozalarimiz bor, zakaz ushlab turibmiz, xudo xolasa, ularni bir qator berib obunachilarimizga. Demak, azizlar qaranglar, bu yer sotiladigan joy, ya'ni sotib mana shu yerda olib chiqishadi, reklama qilinadigan joy. Bu yerni hozir ko'rsatamiz, narx-navosi bilan tanishtiramiz va yana sexga borib, sexda ishlash jarayonini ko'rib va o'sha yerda darvozalar bor, zakaz bo'yicha tayyorlangan. O'shalarni ham narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Hozir boshlaymizmi? Boshlaydi, o'ka. Boshlashdan oldin shu yerda darvozamiz bor. Mana shu bitta ko'rsatib o'taylik. Ketdik. Qanaqa darvoza bor? Mana shu yerda. Kimga obunachilaringizga qiziq bo'lsa shu darvoza 2,5 inni, balalligi ham 2,5. Zamoglar yaxshi taglar, shivellar, listlar 09. 6x4 profildan chiroyli holatda qo'yib qo'yilgan, shu taglarga shivellar bo'lgan. Asl 4 millionlik darvoza, asli. Narxi hozir 4 million so'm. Ha, narx 4 million so'm. Kimga shu darvoza joyiga tushadigan bo'lsa 2 millionga berib yuboraman. Yarim puliga. Yarim puliga berib yuboraman. Asl 4 millionlik darvoza. Gap. Laos. Laos mana. Telefon qilishadi. Qayga bo'lsa olib beraman. 2,5 ga 2,5 darvoza ekan, 09 qalinlikda, kraskasini ko'rib turibsiz, rangini qulf yaxshi ekan zamoga. Do'stlar, mana shu darvoza narxi 4 million so'm ekan, lekin yarim puliga berishgan man. Abloshkada darvoza yarim puliga beriladi degani mana shu darvoza nazarda tutgan. Endi yarim puli ekanda bu noto'g'ri ham tushunishmasin. Nimaga desangiz, 6x4 profil, toza lak, toza kraskasi pulgan. Posqolov bilan o'tmaydi, garantiya. O'zi 2 kunda pulgan. Ba'zi obunachilaringizga darvozachilar savob uchun ham ba'zi ehsonga shunday qilishyapti. Shunga bularda ham mana yarim puliga bo'lsa ham chiqarishyapti. Ha, mana bu darvozamiz boshlayverdi, shundan birinchi o'ng qo'ldan boshlayveramiz. Haytek-a bu? Haytek fason. Xo'p. Iniga 380. Balaligi 4 metr. Tevesi shu haytek uslubda lazer qilib uydirganmiz, chiroyli holatda qilib. Listlar 1.8 plyusovoy. Orqasi ham oldi ham. 1.9 ga yaqinaganda? Ha, 1.8 plyusovoy, 1.9 ga yaqin. Mana ular ham. Bu listli holati. Seximda bor hozir ko'rasiz, xudo xolasa. Bu nerjavekaligi ham bor buni. Ruchkalari mana 4x4 chiroyli holatda sepib qo'yilgan. Bu ham profil bu. Profil ham qalin stenkasi. Bu ham 1.30 bo'lgan. Uzunligi. Mana o'rtalarga ham 3x2 qo'yib qo'yganmiz. Ha, palasa qo'yib qo'yilmagan degan. 3x2 qo'yilgan profili bu ham. Chirib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. Ha, buni asli o'ka 1,5 million so'mdan zakazni qilib yuritgandi. Nima Bahorga, Ramazonga xudo xolasa 50 ming so'mdan kamaytirib beramiz. 1 million. Qarni 50 ming so'm. Ramazon oyi uchun mana skidka, do'stlar. Aksiya. Aksiya shunaqa o'zi narxi sotilayotgan narxdan ozgina tushsa ham aksiyaga o'tadi, skidkaga o'tadi. Aksiya 50 ming so'mdan o'tib beramiz. Endi 22 million bo'lar ekan ofis summasi. Kraska oldi orqasi bir xil. Mana ularni o'sha 12 ga 5 xil yigdirilgan xudo xolasa. Lekin 12 ishvelar bo'lgan. Mana ikkita yon oyoq taglari.
Dostlar, bana bu darvozaga yaxshilab qarangi. Ben buna kadar darvozadan oldin video qilgan edim. Lekin bunu bir boshqacharoq, hali sifatliroq qilib yasashibdi, ko'rinib turibdi, mana ko'rsatamiz. Ayniqsa mana shuna joylarga e'tibor berish kerak edi. Okey, keyin manelarga e'tibor berasiz, germetik sipilmagan, polni silliqqa ishlanmagan. Hamma yo'q, bir xil. Juda klassik bunu chiqdi. Lis holati bu. Men sexga kirganimizda bu nerjevekasini ko'rsataman buni. Hozir 1.8 listdan bir qavat. 1.8 plus 2 qavat o'ka. 2 qavat. Ha, oldi orqasi ham devu toza kraska bir xil, laklarga shomka qilinganmi? Utflina bo'lgan. Mana. Hali qattiq ursangiz ham hali shun chiqarmaydi bak oldi. Zo'r. Endi bu shveller ha, kesaklar ha. Ha, 12 shveller bo'lgan. Mana 12 ga 8 brus o'rnagan o'ka. Mana hali ko'rib turganingizda zo'r. Bunga chiroyli holatda 2 ga kelan totib qo'yilgan, zuber zam o'qib qo'yilgan o'ka. Endi buni sifatiga javob bor. Qancha turadi mana shunday turishi? 22 million so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati ichida bo'ladi. Berishadi. Xorazmgacha Namangandan. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati shuning ichida. Endi nimani ko'ramiz? Endi mana pechatlilarimiz o'ka. Bu ham list 1-3. 1-3. 6-4 profil bo'lgan. Taglar shveller, original high-tech zamon qo'yilgan o'ka. A bu 283 bo'lgan darvozamiz o'ka. Endi bularni ochko'tok mokras va sif bo'lgan, xohlasa 500 ming so'mda, 500 ming so'mli varianti bu. Buni 500 ming bor, ha. Bu 500 ming variant. Listi 1-3 6-4 bo'lgan. 6-4lar 0.9 bo'lgan. Agar buni 6-4lar bir qora bo'ladigan bo'lsa, 550 ming so'mdan tayyorlab bo'lar, o'rnatib O'zbekiston bo'ylab. Lekin 1-3 qalinlikdagi darvoza 500 ming so'm narxi zo'r. Qalinlikdagi. 500 ming so'm narxi beramiz. Zo'r har holda. Hop, mana bu 2024'da yangi chiqdi o'ka bu, ha. Da, mana ular o'sha nerjeva ekanini yopishtirib, uzun. Buni adashmasam, Hoshimjondan ko'rdim, mana shunaqa bo'ldi. Ha, zakasini oldi buni. O'zi ham bor zakasi. Akukaslar, Hoshimjon bilan. Hozir yana o'zimizni qendoshimizga ham oldi. O'zimiz qarindosh bo'lib qolgan o'nasi turibmiz. Xuddi shu zakasdan olingan o'ka. Nerjeva ekanini qo'yib qo'yilgan, o'sha qora uziga patsvet qilib. Bu 3.5 ga 380 o'ka balandligi. Bu ham sotuvdi. Kimga shu darvoza yo'qsa, obera ustunovka qilib beraylik. Listlar ikkili list, ikki qavat. Orqasi ham, oldi ham ikki qavat. Uchlini bo'lgan. Bemalol hali urukurlari, taglargacha shu ikkili bo'lgan o'ka. 50 shveller bo'lgan o'ka. Buni kvadrat metrimiz o'ka 1 million 300 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bilan. Yaxshi, 1 million 300 ming so'm. Nerjevaka dedingiz-a? 09 nerjevakasi? Ha, 09li bo'lgan. 09 nerjevaka bilo'ling eng qalinidan. Xohlasa bu ham juda chiroyli chiqadi, shu 2024-yilda. Splashnoy nech pul dedingiz? Umumiy narxi hisob-kitob bo'yicha 3.5 ga kvadratini hisob-kitob qilamiz-da. 1 million 300 ming. 16 million 800 ming so'mga obor ustunovka qilib beraman. 16 million 800 ming so'm, mana profillari O'kasidan e'tibor berib qo'yaveradi mana. Sallaqqa ishlanma, bo'lmaydi. Bizda germetik sepilmaydi. O'zim ham shunaqa darvoza qidiramashki. Men o'yim Shtankovkada bir qildirgim keladi, tanlay olmayman. Qaysi videoda o'zim video qilsam, o'sha darvoza qaysidir bir yoqib qolaradi. Shuni sifat yaxshi o'ka darvoza. Kim aytib qo'yaraman shunaqa darvoza qidiraman. Mana list 1-3. Shtankovka. Ha, Shtankovka shu 2022-23 yilda trend bo'lgan fason, parolli deyiladi buni. 6-4 bo'lgan bu ham. Bu 550 ml varianti. 500 ml. Ha, 550 ml. Bu ham xuddi shunaqa o'ka, high-tech fason. Bu ham 500 ml variant. 500 ml so'm bu shtampovka, bosma dori. 500 ml, 550 ml ba'zilar savol bo'lishi mumkin bu-da. Nimaga mana 1-3 500 ml deysiz? Ana uni 550 ml deysiz desa, mana narsa 1-3 bo'lgani bilan mana profili parash buni. Profili parash. Ha, 550 ml da mana u ham qalin bo'ladi. 8 ga 6 profil bo'lgan. Mana 6 ga 4lari ham qora 1-1li profil bo'ladi. O'shani hisobiga registratsiyasini qo'ysangiz bu ham chiqib keladi. Bu ham xuddi shunaqa to'p. Demak, mana shu 500 ming so'm 1 kvadrat metr, agar shunaqa darvoza shtampovka kerak bo'lsa, agar uyingiz 10 kvadrat bo'lsa, 5 million so'mga shunaqa darvoza tayyor bo'ladi degani. Agar hisoblab ko'rasiz, 15 kvadrat bo'lsa, 500 mingga ko'paytirsangiz, sizni darvozangiz narxi chiqadi. Biz har bir darvozaning kvadrat metrini aytib o'tamiz. Endi nima ko'ramiz? Endi mana bu yoqdan, mana mashinadan bo'lsa. Bu tarafdagi yarim narxdagi darvozani ko'rsatgan joyimiz. Bu ham high-tech fason yangiligi, o'ka. 2 ga 2li list bo'lgan. 2 qavat bu ham. 3 flena bo'lgan. 3 flena bo'lgan. Buni ham o'ka silliqdan o'raverasiz mana. Yaqinroqdan o'raverasiz mana. Manalar o'ta defekt yo'q bir aylaga. O'ta chiroyli ishlangan holatda o'ka. Endi buni bozorga shunchalik ishlaganmiz. Zakasini bundan ham to'g'ri chiroyliroq qilib berishga harakat qilamiz. Zo'r mana profillari o'ziga yomon yarashgan. High-tech fason bu ham yangilik. Hech qayda yo'q bu fasondan ko'rmagan bo'lsangiz kerak. O'ta mozorda boshqachasini ko'rasiz. Ha, bagati turadi mana hali ham.
Diniga 3.90 bo'lgan, balandligiga 3.5 bo'lgan splashni o'chiladi. Kimlardir obunachilarning so'rashlari mumkin. Menga splashni katta mashina xotirjam kirib chiqish kerak deysa, tevagacha o'chiladi. Ana o shu joyiga o'chiladi. Bu ham sotuvda. Shu ikki tomoni shuna o'chiladi. Katta mashina xotirjam kirib chiqib, yopilishi osonmish qilib buni. Ha? Ochilib yopilishi oson, 3-4 kishi turish kerak. O'zimiz istamiz, bilasiz-ku hali. Tagilarni shandirlarni ham chiroyli holatda qo'yib, rossiyskiy shvellarni kurgovoy qo'yib qo'yganmiz o'ka. Tayyor holat. 2 qavatli? 2 qavatli list 2li. Har bir qavatli 2li listmi? Ha. Yo'q, ya'ni 2li yo'q ham. Bizda orqasiga 1.8 qo'yib, oldiga 2li qo'ymaymiz biz. Ha, buni orqasi ham 2li, oldi ham 2li. Orqa tarafi ham yana oldi-orqa bir xil desangiz, hali orqasi ham orqasi tikkisi bo'ladi. List uzu bo'ladi. Bezalari yo'q qo'tilar o'sha. Shvelar ham qalindan ekan, demak, darvoza 2 qavatli, har bir qavatda 2li, ya'ni qalin listda tayyorlangan ekan, ko'rib turibsiz. Narxi o'shanda 1 kvadrat metr. 1 kvadrat metr buni ham 1 million 300 ming so'm. Nimaga 1 million 300 ming desangiz, mana ramkasi bo'ldi-ku. Aylana ramkasi 1.7li bo'lgan, mana 8 ga to'g'ri 1.7li bo'lgan. Mana ichlari 6 ga to'g'ri bo'lgan. 8 ga to'g'ri bo'lganini hisobiga 1 million 300 ming so'm. Abi nima menga polni 6 ga to'g'ridan qilib bering deyishadigan bo'lsa, kelishtirib beramiz uni. Shuni aytdim. Endi ish bo'lmaydi kvadrat. Xo'p, 390 ga bo'lsa, Ramazon oyi uchun bora? Ha, 50 ming so'mdan Ramazon oyiga xohlasa iskitga qilib beramiz o'ka. Maladis. Shu darvozamiz 17 million 700 mingga O'zbekiston bo'ylab ustunavka. 17 million 700 ming so'mga mana shunda. Aliyo deysa, aloqaga chiqsa, Vodiyga bo'lsa 1 kunda o'rnatib beraman o'ka. Vodiy bo'ylab bo'lsa, Voxaga yo Toshkentga bo'lsa 3 kunda xohlasa, dastavkalar ham bor. Endi nimani ko'ramiz? Endi mana bu ham high tech fason darvozamiz. Bu ham o'ka asli 1.5 million 1 million 600 mingdan olingan zakazin. Bu 1.8likimiz. Orqasi ham oldi ham. Kurgovoy rossiyskiy shvellar 3.5 ga 3.5. Bu ham splashni o'chiladi o'ka. O, bu ham boshidan oxirgacha bitta eshikda. Kimgadir splashni deyishadigan bo'lsa, bu ham tayyor. Chiroyli holatda ruchkalar qilib qo'yilgan o'ka. Kurgovoy shvellar bu ham. Rossiyskiy. Kurgovoy shvellar mana bu. Ruchkalar shu bokvatdan qo'yilgan. Bokvatdan ekan. Ichki zamonlardan originalidan qo'yib. Buni kvadrati o'ka, obunachilaringizga Ramazonga buni eskitki qilib yuboramiz. 1.5 million so'mlik darvozani 1 million 250 ming so'mda O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati bilan yetkazib beramiz. Hozir 50 ming so'm tushmadingiz siz. 250 ming so'm tushyapsiz. Ha, 250 ming so'm. Mana mana shu darvozani beraman o'ka. 3.5 mi 3.5. Kimgadir to'g'ri kelishadigan bo'lsa A shu darvozani berib yuboraylamiz. Okey. Do'stlar, mana shu yergacha kim ko'rayotgan bo'lsa, azizlar, iltimoslardan shu ustana poddeshka qilish uchun bittadan like bosib qo'yinglar. Chunki 250 ming so'm narx tushyapti Amazon oyi uchun. Biz o'zimiz ustaligimizga, biz ishlab chiqarish o'zimiz qo'limiz, o'zimiz kiyimimiz almashtirish uchun ishlaganimiz hisobiga 250 ming so'mni o'tib bersam, yo'q. Olib kelib sotadigan inson unaqa sota olmaydi, sababi olib qo'ygan narxi bo'ladi. O'shandan pastroq sota olmaydi. Shu darvozani 15 million 300 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab yetkazib oldim. 2 qavatlimi, 1 qavatlimi? 2 qavatli. 2 qavatli. Har bir qavatda 1.8 bo'lgan. 1.8 qalin listda. Bu emas bu, 1.8 orqasi ham oldi. Butun vujudi mana bunaqa profillardan qilib chiqishgan ekan. Uchkasi ham zo'r. Bitta tomoniga e'tibor berasiz. Mana oldin birinchi ishlab chiqilganda 4x2, 4x2, 3x2 qilib qo'yilardi. Endi bu zavodskoy yigdirganman. Mana bu yoqda bitta chok bor, mana bu yoqda bitta chok bor. Mana bu narsa zavodskoy. Bu yoqda managacha zavodskoy. Yigdirib chiqqanman buni. Hop. Zo'r, endi qayerni ko'ramiz endi? Mana shu yerdan ikkita darvozamiz bor, o'ka. Bu ham high-techga sal boshqacharoq varianti bor mana. Endi bu uzumdagi haligi sexdagi high-techga yo nerjavekelikni manaqa 2x profil to'ltilgan varianti o'ka bu. Narxi o'zgarmaydi. Bunda xuddi o'sha ishlagan bo'lsa 1 million 500 mingdan 1 million 450 ming so'mdan bu ham ikki tomonlama ikki qavat listi 1.8 bo'lgan buni ham. Orqasi ham oldi ham. 12li shvellar bo'lgan, rossiyskiy bo'lgan. Demak, bunaqa qilib turgan bor ekanda bu. Ha, bu narxi o'zgarmaydi mana bezalarga, mana bularga. TV'sini misol u yopiq o'chig'idu. Bu yopiq variant o'ka TV's. Kimgadir misol o'chiq lazer qilib bering deyishadi. Kimgadir yopiq bering deyishadi. Bu yopiq variant. Keyin mana qanaqa narsalarni 2x2larni sal yangilik qilib ozgina ishlab qo'ydim. Nerga skron deydi. U nech pul edi? Xo'p, u 1 million 450 ming edi. Bu ham narxi o'zgarmaydi. 1 million 450 ming bo'lsa.
Dastavkalar naqa beriladi? Demak, kvadrat metri 1 million 450 so'm ekan, 20 kvadrat bo'lsa, shunaqa 20 kvadrat chiqmaydi bu. 15 qancha deb chiqadi? Ha, 390, 360, okay, 1 million 450 so'm, 20 million. 20 millionga boradi. 300 so'mga ober unda kiramiz. Mana buch, mana bu. Mana bu pioninali darvozamiz, kimlardir taqa deyishadi, kimlardir pionina deyishadi. Asli pionina buni. Mashinachilarni qanaqasi ekan, darvoza xonasi ekan. Bu endi pioninani qanaqa variant desangiz, bir qavatli variantda. Bir qavatli varianti bu. 1 million so'mli varianti. Nech qavatli? Bir qavatli. 1.8lik bo'lgan. Ha, 1.8lik bo'lgan bu bir qavatli. A buni misol kvadrat 1 million so'mdan chiqadi, o'ka buni. 1 million so'm, 1 million so'mdan chiqadi. Endi mana high-tech darvozamiz bu, o'ka mana. Oh, mana. Nihoyatda 2023 yilda rosa qildi, o'ka bundan. 23da. Ha, 2 qavatli varianti bu, bez energetika holati. Hozir buni tayyorlantga jarayoni yana bitta varianti bo'ldi. Mana bu yo'qlar lazerligi bo'ldi. Bu zakaz kishilaganmi? Surxondaryo chiqib ketadi u, sexda tayyoru. Egasi qarab turibdi. Ha, egasi qarab turibdi. Shuni olsa yonkani qilib yuklab. Chiqarib yuborasiz. Ha, keldim hozir video qilaylar degansiz. Ha, xohlasizmi mana Erjevika, mana listunniga lazer qilib berishni deysiz. Xohlasizmi bu? Narxnoma o'zgarmaydi. 2 qavatli varianti. Buniki ham 1 million 350 ming so'mdan buniki. 1 million 350 ming so'mdan. 1 million 350 ming. Qanchaga bitkazdingiz mana shuni? 2 qavatli. Okay, bu kvadrat 1 million 350 ming so'mdan. 1 million 350 ming so'm, 1 million 350 ming so'm. Variant, ha. Qaysi biri 1 million 150 ming so'm, 1 million 150 ming so'm? 1 million 150 ming so'm. Ha, 1 million 150 ming so'm. 1 million 150 ming so'm, 383 yarim. Ha, 1 million 150 ming so'm. Shuni o'zi kvadratga tushsa 18 millionga to'g'ri keladi. 18 millionga to'g'ri kelar ekan. Do'stlar, endi biz sexga boramizmi? Do'g'ola sexga boramiz. Yangilik o'sha chopirlar ham qarab turibdi, siz ko'rasiz. Gap yo'q. Do'stlar, hozir bu yerdagi darvozalarni ko'rdik, buni ham ko'rdik, ana bu yerda ko'rdik, ana bu yerda ko'rdik. Endi nima qilamiz? Biz hozir sexga qarab ketamiz. Sexda yana sizga darvozalarni ko'rsatamiz va sexdagi jarayonni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Do'stlar, biz mana sexga keldik. Sex Sex yoningizda? Ha. Hozir men devor og'ziga beqiyam deb qo'yishdi bu yerga ham. Qaranglar, darvozalar ko'pligini. Xo'p, mana bu darvoza endi qanaqa darvoza deyishardi? Soqqal emasa bu 2021 yilda eng trendga chiqqan darvozamiz. Hozir bir 10-12 ta zakazimiz bo'lsa sizlar. Qo'limizda 8 ta shundan. Endi nima kerak biz uzumimizni singillik kelgan uzumimiz uchastkaga ham shu zakazdan oldi. Soqqasi yo'q. Hozir kundaligi serozni o'kalani darvozalar deyishadimi? Qatta bo'lgan mashinalar, jan tranzingeri serozni bo'lgani darvozasi. Desangiz, u skroni turibdi ko'rsangiz, o'shchalar bachkana biriligi. Ajibujon narsasi yo'q buni. O'ta selotni darvoza. Bu ham 2 qavatli. Uch plina bo'lgan ichlari, orqasi ham oldidan 2 lilis. Fonda 2 lilis, 6 qator profil bo'lgan. Do'xolis biz ham o'zimizni okomizga qarashli bu ham bir bitkaniga 5-6 kun bo'ldi. Xo'sh. Hozir okay, iltimos deb iltimoslar bilan ishlab turibdi. Ishlab turibdilar. Mashina kutib turibdi. Ha. Mana bunga mashina kutib turibdi. Yoperadagiga katta bu, o'zimizga Zarkanga, Namanganga. Zarkanga mashina сразу yuklaymiz. Endi mana bu ham o'zimiz okomizga Hamzaga o'rnak Namanganga. Hamzaga kvadrat metri? Ha, kvadrat metri bunikini okay 1 million 300 ming so'mdan tutgandi. Endi biz uzunmiz, sex uzun ustaligimizga 1 million 200 ming so'mdan oberib, O'zbekiston bo'ylab. Ana, skitkamsan, skitga ketdi mana. 50 ming, 100 ming kurduğumuz bozorda 250 ming gap shu ordu başta. Zor, gap yok. Şimdi listimiz 2 lir tuttum ha, şimdi ne bu aslı 1.8 böyle değilse ama özen edip aç kere lise o gamma ile akıllı tıkandı, korusu öteyim uzun ya. İşimizde o kadar bir de sıfetini ya, bir de aboneçileriniz mazak görürsün mü, korusu öteyim o kadar. Yakır odan bir korusu öteyim. Yakır odan bana bir işi. Zor odan, bir boyu doğru zaman tura verip de zor tura verip. Doğru hakikaten, yakınlaştırıp abzor. Yakır odan ama oraya resele, ötüceğim. Yok, yok mana. Sifatini açuvchimaymiz o'qib, xudo xolasa. Do'stlar, istagan vaqtingizda ekrandagi nomerga telefon qiling. Siz mana xohlagan darvozani zakaz qilishingiz mumkin. Profili, stenkasi, qalinligi siz tomonidan aytilgan zakaz qilingan narsalarning hammasini ishlatib usta yasab beradi. Mana qarang, bu darvoza ham zo'rlangan. Buni hozir plashno option narxi nech pul? Xo'p, option narxi buni 17 millionga ober o'rnatib berganmiz. 17 millionga. 17 millionga dastavkasi bilan ichida o'rnatib berganmiz. Endi mana mayli. Raz baq o'tgan mashinadan mana shu darvoza qarang. To'g'ri qarab turibdi, yuklaymiz buni ham. O'sha. Endi u xuddi bu 2 3 qanotli sal kichikroq varianti, bu 3 qanotli. Mana ichilari ham 1.15 ochiladi, okay. Katta araba para u bo'lgan moslanga. Qorong'i bo'lgani uchun uncha bilinmayapti, lekin zo'r lekin mana. Ideal holatda. Darvozaga gap yo'q, qulflar ham. Okey mana, eşigini ölçüp gösterirali mana yaxşı, uzunmuz o'sha. To'g'ri darvoza ham yengil. Ha, darvoza yotib turganda devolga, shuning uchun ochishim bilan ketib qoldi. Ha, o'g'irligi hisobiga ketib qoldi. Narxi qanaqa buni?
Okey bu 1 milyon 300 milyon varyantı. 1 milyon 300 milyon. Ha, aslında 1 milyon 300 milyon öyle. Nimege 1 milyon 300 milyon değilse, ben ortaya 2 şivildir koyacağım ben. Cütülaştırır. Aslında 10 gün koyamadınızdan o komünasal yurar ertuğurdu 2 şivildir koyacağım. Ama ana bir odayam rasiski şivildir öyle. Ramke 8 götür, buru gitti, stenkes, toza buru gitti. Liste 2 kavatlı bugün doğuluz büyüyem yakşı doğuluz. İğnini indi bunu söyleseniz razı mıyır okey? Niçin ki niçin? Turu 40 iğne. 380 buyu. Katta uzlar oza kurtulup siz. Umumi narkı? Hop, turu 40'ı 380. 1 milyon 300 milyon. 21 milyon 700 milyon. Tayor buladı. Tayor buladı. Dastak kesen hizmetler içi de. Özbekistan boyla bir an. Hop, endi. Juda kichiroq oluyor cüveli gına. Nimani ko'raylik Abdulhay? Qaysi bir yerda darvozalar ko'p ekan? Endi bu yo'lda o'qiy pechatli darvozalarimiz. Ko'rsatib o'tamiz. Yengil-yengil qilib. Narxini ish bilmoqmi? Bu ham 500 ml variant. Listi 1-1 bo'lgan u. 1-1 ekan, 500 ml so'm ekan. 500 ml original zamok, xohlasa. Darvoza kerak bo'lsa kichkina ekan, sizga kattaroq qilib berishadi. Mana yana bosmaydi stampovka. 235 ga 355 bu. Bu ham 550 ml variant. 550 ml so'm. Listlari haqiqiy 1-3 bo'lgan mana. Bu 1-3 qalinlisi ekan. Bu 500 ml. Bular chi bular? Okey bu özü bunu aşağı tutturumuz. Egeler özü ha okey. Ebitte de yudumuz yüküle genin. Ben bu leylem de öyle okey özü doğal olası. Yok kadar sıra ya prosto az gene siyam koçun uşlap duruş. Yani o da bizden zakası kısa uşlap tutulmaz mı gindi gen sağ olup olmasın sizlere. Bana bir an listi buru üç. Tagiler şivildir. Bu günü bolası bana bu. Bana bu koça görünaydı. Tugarken de bu. Koça görünaydı bu. Taşkarı gel. Katta holları görünaydı. Bana bu uyulanın içki. O bitti oyun akır. Kinci o kresi koy. Boşuna çok görünaydı. Nime gerek sakın bana orkaları. Bana okey. Orkaları. Orkaları gösteririz. İçkeri uygu bu. MDF'li bu. İki kavatlı ver yani. Kaçı turadı bu? Okey maaşını 2 milyon 300 milyon sonu tayorla verdim. Kvartiri ishki o'xshagan. Bu ha, kvartiri ishki o'xshaydi. Oxirgi tan narxi bu. Yuklab berishimiz. O'zlari kelib ketadi. Ha, shu yerdagi narxi? 2 million 300 ming so'm shu yerdan olib ber. Endi kimdir shunaqa darvoza qiziq bo'lsa, o'sha o'zgina kelishadigan joyimiz bor, yo'l ko'rasin. Ketdik, endi biz to'g'riga qarab yuramiz. Ko'rsa tutdik. Hali bundan ko'rsataveramiz, okey? Ko'rmaymikin? Iniga 3, balalik 3.5 metrli darvozamiz. Aslı zakas keşilenge egeler ozgene bana bohorra oda bir önletemiz ozgene sihinize türktürsün diye çıkan doğru olası. Kimge şu darvoza kızı boyası bir an oraya da doğru. İki tavatlı ütüklüğüne bu kadar yangili bu. Bu darvoza ne çıkaydı kuzumuz şu bakan oku. Kaç gibi maşinin oturuşunda kaç gibi bir orası? Maşinin oturuşunda oku. Üçke üçü yerim bu. Splash'ın ölçüledi bir an. Üçü yerim bu. Dostlar uzur bir yerde lampçike işleme yaptı. Koran kurak çünkü tanıtılmaz. Bilemez sizlere koşuldum. Xreko demoqchi bo'lib turibsizlar. Ideal holatda chiqqan. La kraska, toza kraska, toza lakni sip bo'lgan 12 million 600 ming so'mga. 12 millionga bera olasizmi? Bera olaman. Bera olasan. 12 million 600 ming so'm deyapti. Aksiya bugun Ramazon oyiga targ'alik ko'rishyapti. Endi aksiya qilib xohlasan. Ketdi mana 12 millionga. 12 millionga alo deysa, Vodiyga bo'lsa bir kunda o'ynaydi. Bohaga bo'lsa 2 kun 3 kun nimaga desangiz zapravkalarning kursiz sal yaxshi bo'lsa 2 kun 3 kunda do'xolasa o'birini o'taveramiz. Gap yo'q. Qavatli varianti bu. Endi mana buni ko'ramiz. Endi bu turistik high-tech sizga aytgan xosanim qani nerjevayka mana. Turli nerjevayka. Hali zavoddan salafani ko'chirilmoqda. Bu ha o'zimizni o'tkali yo'z deb to'komizga qilib berganda o'sha darvozaning orqasidan zakonli turibdi darvozaning ustida xuddi shuni o'zi qilib qilib kelay meni uyimga dedilar. Buni uzun bo'rib o'lchab xuddi bu ham oka ikkita shivellar qo'yganman. Uzun bo'rib o'lchab chizmalarini chizib okan oldilarda mana bu yo'llar nerjevayka bo'lgan. Nerjevaykani endi mana qog'oz turibdi buni do'xolasini ko'chiramiz hali mana bu yo'llarni o'xshab ko'chirmay qo'ying ko'chirsangiz mana bu holat mana bu ichidan qanaqa narsa chiqadi mana. Mana shu bo'ladi. Nerjevayka qanaqa bo'ladi? Ko'p kishi nerjevayka qildirsam, mana o'tdan bo'lsam izlaydi-ku deyshadi mana. Bu izini mana. Chunki splashnoy bo'layotganda bu. Uchlini bo'lgan ichi ozgina ishlarimiz joyida boshlab qo'yganmiz mana. Siri bor ekanda. Nerjevayka, mana bu 1 2 eng qalin 1 2 bo'ladi. 1 2 qo'yganmiz. Nerjevaykan deb o'joqqa borib, aytsangiz izlaydi. Izilib ketadi, na, g'alati aks sado. Bu izini mana. Aks beradi. Ha, bu ham ko'rinish. Qavatli varianti. İkili list bo'lgan bu. Bozordagi 1.8 plus ovi bo'lgan bo'lsa, bu plus ovi ikili bo'lgan. Qalinagan. Do'xolas, ha, o'rtasi ham oldi ham. Pol ikili bo'lgan. O'sha manuallargacha nerjevayka, to'rga ikkini chiroyli holatda qo'yib, bu splashni 3.30 o'chiladi. Balalik 3.30.
İniga tur 30 lik bo'lgan darvoza. Narxi qanaqa endi buni? Narxi 1 million 450 ming so'mdan. Xolasi Nerjeveki deysu, xolasi Lisli deysu. Xiberayram bu. 1 million 450 ming so'mdan. Ha, mana unga Nerjeveki qo'shib bering. Ba'zi joyda aytishdi, uchga qo'yib bersa, mana unga 300 mingdan 600 ming qo'shib berasiz deyshtdi. Nech puliga bitta mana? Ishida xiberayram bu. Shu 1 million 450 ming so'mdan nechki vodorod chiqsa ko'paytirishadi. Joylar qancha bo'lsa 1 million 450 da shuni chaqishadi O'zbekiston bo'ylab. Bu bir g'idatda 15 kvadrat chiqadi? Yo'q, bu katta o'ki bu. Katta? Ha, 330 ga 430 bo'lgan. 330 ga 430. Ha, 14 dan o'zgina o'shiroq bo'lgan. Mana, mana chamalashim kvadrat to'g'ri keladi. Matematikada yaxshi qilgan ekansiz. O'sha 1 million 450 ming so'mdan 20 millionga tayyor bo'lgan darvoza. Bu 20 million so'm ekan. 20 million. Bu yaxshi, chekki oyog'ining tagi shvellar bo'lgan. Shvellar mana qalanida. O'rtasi ham shvellar ekan. O'rtasi ham shvellar bo'lgan. Mana bu yer ham shvellar. Lekin rossiyskiy shvellar tagilariga. Butun bir ushlaydi mana skeletlari shvellar ekan. Yana bitta. Ana bu nima ana bu? A bu reflon ko'zi bunga o'tamiz. Yana bitta joyga e'tibor berasiz. Juda ko'pchilik mana mana shu yerga e'tibor bermaydi o'qing. Xohlagan darvozangiz shundan o'zingiz tanlang, ko'ring. Teshuv yo'q bu yerda, ishlab qo'ygan. Aslida hech kim qaramaydi bu yerga. Nima teshuv? A, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Zang chiqib ketishi mumkin. Xohlagan ishingizni shundan o'zingiz ko'rib, shuna kamerangiz olaverasiz. Kichkina eshikdan boshlab kattalargacha. Teshi bo'lmasa kiradi? Ha, teshuvni yo'q qo'ysangiz, zang oldini oladi. Bu darvozalar odamni 20 million bo'lgandan keyin kami 5 yil xizmat qilish kerak, kami. Lekin 2021 yil 2000 Kraskasi 5 yil xizmat qilishi kerak. Kraskasi 5 yil. 2011-2012 yil o'zimiz mahalla g'ondasi tashaganmiz darvoza. 3 yil bo'ldi o'zi mana. 13 yil bo'ldi. 13 yildan buni turibdi xudo xolasa ishlarimiz. Bu ham xudo xolasa kami 5 yil usti yopuq bo'lsa. Ana yog'ongarchilik bo'lsa, usti ochiq bo'lsa endi mashinalar zanglab ketibdi-da. Usti yopuq bo'lsa kami 5 yil bo'lmasam o'y yilgacha xizmat qilaveradi. Gap yo'q. Endi biz do'stlar Abdulxay Xo'p, buni ko'ramiz-a. Reflonkali darvozamizni juda ko'pchilik syomkada ko'rishdi-da, kraska holatini ko'rishdi. O'tgan safar videoyimizda ham kraska holatini o'zimizdan qo'ydik. Mana bu bez kraska holati. Mana shpiglov bilan ham yo'qlarga berib, hali ochiq joylar qolmagan bir hali fonni silliq qilishlangan, yo'q, chutur-chutur sib tashlanmaydi. Bez kraska holati shunaqa bo'ladi. Avtoshpiglovka. Ha, avtoshpiglovka, avtomobilni shpiglovka. Ki avtokraska qilasizlar. Shuna robota bu ham, ha, avtomobilni kraska, avtomobilni lakka. Glansiviy qilib sepamiz, xudo xolasa. Bez kraska holati mana shunaqa bo'ladi, o'ta. Kevalar lazer, taxiyalari. Mana bu splashni o'chiladi. Zo'r taxiya qilinmagan, ha? Splashni qo'yib. Reflonkani necha qavat deysiz? Bir qavat. Bir qavatni bez kraska holati bu. Hozir qalinligi darvoza shu ham. 1:3 bo'ladi qalinligi. Bitgandagi zo'r bo'ladi. Bitgandagi o'ta bu holat urib ko'rsangiz ham damir dumur yo'q-da. Qanchadan yasabsiz buni? Xo'p, buni o'ka kesak shvellar bo'lgan. Shvellar bo'lgan hisobiga 800 ming so'm 1 kvadrati. Agar profildan qilib bering bo'laveradi deysa, tagiga bonus qilib, tagini o'ziga shvellar qilib beraman. Mashina kirgan ezilmaydi. 800 ming so'mdan qilib beraman. Asli polni shvellar bo'lsa 850 ming so'm. Ha, polni bo'lsa 800 ming so'm 1 kvadrat metr. Agar faqat tagi shvellar bo'lsa 800 ming so'm. 800 ming so'm. Agar buni profil deyishadigan bo'lsa, Ramazonga buni ham iskitga qo'yib olaveramiz o'ka. Kelishaveramiz buni ham. Bez kraska holati bu. Mana Ramazon hozir o'shaning uchun Ramazon iskitkalarini ko'rdik. Do'stim, qarang, bo'lmasam sizga telefon qilishadi. Tiqitsa ishlaydigan nomeringizni. Do'xolis 97 260 46 46. 90 553 35 36 ga bitirdi. Nechi 500? 553 35 36. 35 36. 90 nechi? Bu hal kechasi kunduzun telefon qilishadi. 90 yo'q. Bo'ldi. Endi bitta zo'r tomoni mana katta darvozalar o'lsa, mana bunaqa tomorqa ishlar bor. Libo'y razmiri bor. 1 ga 2 mi, 2 ga 2 mi, 2 ga 2 20 mi libo'y razmirlar bor. Mana mashinalarni bonusga qilib, bitta yerini qo'shib ham beraman haliga. Qo'shimcha hisobida haliga. Misol mana narsaga 1 million 300 ming so'm bitgan bo'lsa, dastavkasiga pul olmayman, o'shani nomer o'rnatib beraman. Ichida. Gap yo'q, gap yo'q. Do'stlar, sezdinglarmi, skitka video bo'ldi lekin. Video aksiyadan ham borat bo'ldi. Qaranglar, tanlanglar xohlagan darvozani. Hammasida skitka bor. Zo'r, qo'rqmasdan zakaz beringlar. Agar mobodo zakazingiz ozginaga uzoqroq bo'lsa, menga telefon qiling shu yigit ustidan. Mana haligi podval ishi. Unaqa bo'lmaydi, shuning uchun men aytyapman. Podval ishi. Kraskasi boshqacha nevishni turibdi bu shagirning hisobida sepilganlar, sepilgan. Sal cho'tirlik hisobiga karishning turibdi-da. Asli bu dolli bo'lib boshqacha sepilgan. Podval ishi bu.
Bazılgın işçiler. Ama Timur'dan şu bikte diyor narsalar. Doğruza işçi kaç nokta ses. O zaman gelpümge sıra zamanı elge delil ispütü bile. Bana ben Doğruza. Aç Doğruza'nın oğlum zakesini. Bana bunu bir de tomork işçiler bu arada. High tech fasonda ama uzunuz yok kamer. Yakış fasonda kılıp terle birin dille. Ben şimdi oku. Biz anaka ustanovka yol kırasız utu birdim şunu. Öz bu yan ikisi bite. Bana katlı Doğruza'ları böse. Bana bu tomork işçiler. Bana sıra azalığı gelpümge cevap değil mi doğu olası? Bu yan yüklenedi, bu yan bitece o kete. Yapıyor. Dostlar, ben şimdi doğu oluşunun arkası. Sıyık in, o sıyık kutmayımız. İsterseniz keygenizi kuruşuz mümkün. Biz Universal Mazo kanalı için çok aldamaydı. Biz anca... Kursat kalın mı? Fason bol, ha. Bir de kursat kalın. İki listemizden bol, ikili list. Tamam, hadi gittik bu masa. Bir de kursat otu herhalde, o bunun açılarımızda. Kursat otu aramız. Eğer azizler isteseniz şu yerde olduğun kan video okuyamız, onda bu kişinin akısıydı. Aklıkça iş kılışıydı. Hoşum Can Usta, iyi Abdülhay Usta. Okey ama paskeriliyse olamam dedim, bozordu. Hı. Bana bir şeyliyiz. Lüboy cevotunu, lüboy. Öyle ki kim böyse yalnızca üstlenmiyor, öbür boşkan negatif böyle de olmuyorsa, şiştanga sirkul kuşaydı, plus o iki liş dedi. Plus o iki. Bir paska okan mağdını, bazı listlerine bana bir yollarda az gene çizik pızık, az gene defekt gibi böyle tıkıyor. Şöyle kısa böyle paçka da pırımı resteyden toşkan koyup kilitirip yoldan bakıp gelince bana bir şicara yollar bak. Bana şicara yollarını gitti yaptı bana bir de sıvarkaya kılıç yaptı. Doğruza'da bitti yaptı. 2020 turun içinde trend boyunca Doğruza bana ya, okey? Bu yan mahallede iki de kuşunluğa bir kirli önündeydi. İki kavatlı bana. Üç filine boyunca okey iki kavatlı deganda ama yani bir de tomanın şun turp var sizge. Hani iki kavatlıyım ama iki tomanın iyi gider ha. İtbol vergen bu sanmış. İki kavatlı. Bunlar tur tomanın iyi gider gamba bana. Hani bana küçüdü köpçili palası yok fırış edi. Şimdi siz ne gibi bunu bana eti dungu futbol edik. Libo doğrusu iki kavatlı yıkar sanmış bana eti. Bunu vanlı program böyle. Maş yok. Bu vanlı olmak uzun zekkan uzun ya. Şeyde gip gidiyor gibi ha. Bu ya bir şey küçük yine konu eti. Konu iki kavat. Bu bir de kuşunlar ya. Zor tamam ama şanların üçte kupuyum yani. Üçte aşağı maşallah buraya gel. Demek ki şunlarla yakışı. Bu masam. Ezler, bana şu yerde sizlerle Doğruza'nız tayyor. Bu arada kareler. Biz anca Doğruza'yı gösterdik Abdülhay çünkü minutlar hem anca bu gitti. Bana şu yerde çek kim kore yaptı kozu? Bana şu okur geçe. Kore yapken son ben kurdum da gözü kuyunca ben koyluk olamayla ki okur geçe. Kim kore yapken de olsa. Yani yangilikimiz bu okey. Yangeliyle toktamamızda, bana bir odayan sıkımızda, iki de yangeliğimiz var. Hala su var ki cari yolla ne, bu kotoru öyle. Okay. Başla. Bu yam yangeliği fason ya. Ya yangeliği ki. Bu uzun uçaskı korunaydı. Ha uzunuz ki? Ha uzun uçaskı korunaydı. Zor. Bana bu. Biraz siz ki şiveleri öyle. İki de şiveleri bir tek kıldım dedim ki. Cari uzaylarında kvadrat cüda katta böyle olmuyorsa bana bu yam bonusu soplanır bana. İkide şivelleri aslında 10 bin profil kuyuladı. İkide şivelleri birleştirip koyduğum ben. Tutturuyor enemizde. Delil ismeti bile ergeni klasik ipi kuyuluyor. Kuruşu bana değil ama 5 klasik hol atıyor. Yani ana kuyuladım. İşte doğru zamanımız olsun. Ya uz buldu olsa. Çünkü anca buldu dostlar. Şimdi kardeşlerimiz kimse var yani korsatamız. Dostlar benim olalım korkmazsan zakaz bir işiniz mümkün. Numar yazıp koyuluyor. Telefon kılın. Üstü Abdülhay sizge vakti yetkisi verirdi. Siz istegen Doğruza'nı. Demek ki sizden bana şöyle video rolü ki yakın yasayımız ki yenge kursatları da görüşkünce hayır, sağ salamat bolinglar.